Hali do'konimizga kirib ulgurmasdan man sizlarga joyida обзор qilib bermasam bo'lmaydi. Ochig'ini aytganda, mana shu bagimamizni eng arzon joyini topsanglar ham 1,5 million so'mdan topasizlar, bo'lmasa 2 million so'mgacha shu kungacha sotib kelayotgan bagima набор larimizni Chinnichi do'konida mega aksiyada bu набор imizni bor yo'g'i 99 dollardan sotuvga chiqyapti. Nima deyapti 99 dollar? Tilla suvda ishlov berilgan, ko'rishinglar mumkin, dizaynlari yangicha dizayn, ikki qavat kristal tosh bo'ladi. Mana bu o'rtalariga ham alohida ahamiyat beringlar. Sifatlari juda ham zo'r. Mana bunisi ham yangi model bo'ladi. Buni qaranglar. Gap yo'q, zo'r. Hali do'konimizga kirishga успеть qilmadi, lekin sizlarga birato'la reklama qilib qo'yaveraman. Набор har doimgidek 8 ta 2 ta 12 talik to'liq набор 99 dollar so'mda 1 million 220 ming so'mdan sotuvga chiqyapti. Qaranglar. Do'konimizda hozirgi holati ana живой, mana mijozlar bilan to'la. Xudo xohlasa, hammanglarni do'konimizda kutamiz. U ayollarda qaranglar. Mana shu gap yo'q. Hammanglarni do'konimizda kutamiz.